bizni Shahrisabz kashtachiligimizni nomi o'sha Iroqiy kashtachiligi deyiladi. Bu o'sha kashtachilikni tikish texnologiyasi shunaqa ataladi. Chunki bu kashtachilik kanvada, klitkali mato ustida tikiladi va uni ustida keyin tabiiy ipak o'zimizda o'sha pilladan olingan yigirilgan ipaklar bilan biz tikamiz. Hozir mana siz ko'rib turgan mana shu kashtamizdagi naqshlar hammasi bu albatta o'zingizda yashab turgan muhitingizdan va tabiatdan kelib chiqadi. Biz Shahrisabz aslida tog'li tuman bo'lganligimiz uchun qadimiy shahar bu 2700 yillik tarixi o'tgan 2002-yilda o'sha hunarlarimiz ham qadimdan kelgan. Mana shu bizning kashtachiligimiz ham juda uzoq asrlarga borib taqaladi.